Giyohvand moddalar insoniyatga faqat zarar keltirishini barchamiz yaxshi bilamiz. Shundayligini bila turib, o'z manfaatlari yo'lida hech narsadan qaytmaydigan insonlar giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanib kelmoqda. Bu kabi jinoyatlarning oldini olish maqsadida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan muntazam chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Giyohvand moddalarining noqonuniy aylanmasiga qarshi kurashish doirasida Davlat xavfsizlik xizmatining Surxondaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan Termiz shahrida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida katta miqdordagi narkotiklar musodara qilindi. Xususan 1982-yilda tug'ilgan mahalliy fuqaro 28 kg 895 gram opiy hamda 2 kg gashish moddalarini, shuningdek boshqa bir holatda esa muqaddam giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyat sodir etganliklar uchun sudlangan 1962 va 1970-yillarda tug'ilgan aka-uka 9 kg 161 gram opiy va 446 gram geroin moddalarini kelgusida sotish maqsadida qabul qilib olgan vaqtlarida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Ta'kidlash lozimki, har ikki holatda ham giyohvand moddalar afg'onistonlik narkokuryerlar tomonidan kontraband yo'l bilan mamlakatimiz hududiga olib o'tilgan. Sariosiyoda kuzatilgan holatda tojikistonlik narkokuryerlar tomonidan tumanning tog'li hududiga o'tkazilib, xufiya joyiga berkitib ketilgan 28 kg 506 gram opiy moddasini qabul qilib olgan 1990-yilda tug'ilgan mahalliy fuqaro ushlandi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlarining Surxondaryo viloyati bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda Termiz shahrida o'tkazgan tezkor tadbirda esa 1969, 1970 va 1990 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqaro 481 gram opiy moddasini 9400 AQSh dollariga sotgan vaqtlarda qo'lga olindi. Davlat xavfsizlik xizmati, Ichki ishlar vazirligi hamda Davlat bojxona qo'mitasining hududiy boshqarmalari xodimlar hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Termiz tumani Manguzar yo'l patrul xizmati maskanidan o'tib, viloyat markazi tomon harakatlanayotgan Spark rusumli avtomashina to'xtatildi. Avtomashina ko'zdan kechirilganda unda yo'lovchi sifatida ketayotgan Dushanbe shahrida istiqomat qiluvchi 1987-yilda tug'ilgan Tojikiston Respublikasi fuqarosi va Deno tumanida yashovchi 1985-yilda tug'ilgan shaxsga tegishli yuk sumkalarida Afg'onistondan kontraband yo'l bilan olib kelingan 45 kg 913 gram gashish borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida jami 67 kg 43 gram opiy, 47 kg 913 gram gashish hamda 446 gram geroin giyohvand moddalari musodara qilindi. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.